Oila bu er va xotin birgalikda quradigan mustahkam qo'rg'on. Bu qo'rg'onni qurish mas'uliyati ikki kishi zimmasida. Hozirgi murojaatim hurmatli opa-singillarimizga. Qadrli ayollar, oilani baxtli bo'lishi ko'p hollarda sizga bog'liq. Eringizni asrab-avaylang, uni hurmatini joyiga qo'ying va mehringizni bering. Eringiz uyga kirib kelar ekan, u halovat topsin. Uni tabassum bilan qarshi oling. Biz erkaklarga sizni tabassumingiz, mehringiz va shirin taomingizdan ortiq yaxshi narsa yo'q. Oila qo'rg'onini mustahkamlashga oid maslahatlarni olish uchun meni yopiq Telegram kanalimga obuna bo'ling. U yerda sizni hayotingizni yaxshilash uchun kerakli maslahatlarni berib boraman. Assalomu alaykum. Charchab kelib oldingizmi? Va alaykum assalom. Har doimgidek keldim, tinchlikmi? Tinchlik. Endi sizni kelishingiz men uchun bayramdek gap. Adash boshqa uyga kirib qolmadimmi? Namchi kayfiyating yaxshi. O'zi, endi sizni doim shunaqa kutib olaman. Yuz qo'lingizni tez-tez yuvib chiqing. Men sizga choyxona palov qilib qo'ydim. Tavba. Odam o'zgaraman desa bir kunda o'zgarar ekan-da. Faqat tez-tez ovqat sovib qolmasin. Dilnur to'g'risini ayt. Buncha mehr qatda? Aniqa. Kelinlar qo'zg'olonda aytishadi-yu. Yo bitta ham qarindoshimiz o'tib qoldimi? Voy, nafasingizni shamol uchirsin-ey. Qarang. Instagramda Nodir Usmonov degan oilaviy psixologning kursini sotib oldim. Vobshe zo'r maslahatlar bor. Yo'q-a. O'ta kuchli psixolog ekan. Natijasini ko'rib turibsiz mana. Qo'yil-e. Ovqatdan oling. Oling ovqatdan sovib qolmasin. O'sha. Baquvvatsa. Ovqat qilmadingmi? Qilmadim. Nodir aka men slujanka emasman, har kuni ovqat qiladigan. Bu narsa zakaz qilarmiz. Har kun ko'chadan ovqat yeyvermaymiz-ayu. Nima qilibdi? Hozir hamma ko'chadan ovqatlanyapti. U unaqada baraka bo'lmaydi, uyimiz topolmay qolmaylik. Nodir aka, nima xohlaysiz? Urush chiqargingiz kelyaptimi? Men har kuni ishdan kelib menga to'ng'ilaverasiz. Ovozingni ko'tarma. Psixologiyada buni bilasanmi nima deydi? Bunaqa aqlli gaplaringizni ani internetdagi laqma podpishchiklaringizga qilasiz. Vobshe o'zingiz aytgansiz, ayol kishi uy ishlarini qilishga majbur emas deb. Ana kerak bo'lsa slujanka oling deb pulini to'lab ishini talab qilib oling. Tushundingizmi? Yo'shi meni tinch qo'ying. Ey. Oila albatta muqaddas, lekin oilani muqaddasligi sizni sevgisiz va e'tiborsiz yashashingizga asos bo'la olmaydi. Hurmatli opa-singillar, ayol hech qachon sevilmagan joyda o'zini izzatini yerga urib yashashi shart emas. Shu yerda bir savol tug'iladi. Eringiz sizni sevmasligini qanday aniqlash mumkin? Men eringizni sizga munosabatlardagi qaysi belgilar oilangiz buzilish yoqasida ekanini ko'rsatadi degan savolga javob beraman. Birinchidan, siz shuncha harakat qilsangiz ham eringiz sizga e'tibor bermay qo'ysa. Ikkinchisi, sizni eshitishni istamasa. Uchinchisi, o'zini o'ta band inson deb ko'rsatsa. To'rtinchisi, biror marta ham sizga gul yoki sovg'a bermasa. Beshinchisi, har doim charchaganini bahona qilib sizdan o'zini uzoq tutsa. Mana shu 5 ta belgini eringizda ko'rgan bo'lsangiz, bilingki, oilangiz mustahkam emas. O'zim misolimda aytaman. Men shu kecha kunduzda bir necha loyihalar ustida ishlasam ham, ayolimni doim birinchi o'rinda ko'raman. Ayolim meni ham boshida ko'taradi. Unutmang,
Sevilmay yashagandan ko'ra munosabatlarga nuqta qo'ygan yaxshiroq. Sahifamga obuna bo'ling, meni kuzatishda davom eting. Assalomu alaykum. Vaqtli qaytibsizmi? Ko'chada odam yo'q. Klient qidirib bekorga benzinim ketyapti. Ovqatlanasizmi? Ishonjonim, juda charchadim. Yotib dam olaman. Birpas o'tirib gaplashaylik. O'zing ko'rding-ku, ertalab chiqib ketib, itday charchab kelyapman. Menga qarang Rustam aka. Men sizga yoqish uchun qo'limdan kelguncha harakat qilyapman. Kulib kutib olib bor mehrimni beryapman. Ertaga kech uyingizni chinnidek qilib, issiq ovqat qilib kutib olsam. Mengachi? Menga nima berdingiz? Senga nima bo'pti? Hech narsa bo'layotgani yo'q. O'zim uchun bilib oldim. O'sha psixolog to'g'ri aytgan ekan. Siz meni sevmaysiz. Sen jinni bo'lib qolganmisan? Instagramdagi qattiq psixni gapiga kirib, menga baho beryapsanmi? Siz meni sevmaysiz. Sen jinni bo'lib qopsan. Ketaman. Bunaqa sevilmasdan, mehrga zor bo'lib yashagandan ko'ra ajrashgan yaxshiroq. O'chir ovozingni. Ketaman. Izimni ham topolmaysiz. Jonimga tegdi bunaqa yashash. O'chir deyapman senga, hozir bir narsa qilib qo'yaman. Qo'lingizdan kelganini qiling. Shu yerga zakaz berish shartmidi? Hozir 2 minut to'xtab tursangiz hech narsa bo'lmaydi. Men shoshyapman. Bitta ishni siz bilan qilib bo'lmaydi. Bu qul nimadir deb asabimga tegasiz. Keladi, mana kelyapti уже. Xo'p, raqamini aytchi. Qora Nexia 411. Siz olib turing, men hozir magazinga borib kelay. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yuraveramizmi aka? Bo'l, ketdi aka. Aka, 2 minut kutib tura olasizmi? Shunday tanishimni ko'rib qoldim. So'rashib kelay, keyin ketamiz. Bo'ldi aka, bemalol. Rahmat. Assalomu alaykum aka. Salom. Siz ana Nodir Usmonovsiz, Instagramdagi psixolog. Manman. Nima xizmat aka? Xizmat yo'q-ku, bir iltimos bor. Hop. Instagramdagi kontentlaringizni bir ko'rib chiqsangiz bo'lardi. Ba'zi bir sodda ayollarga yomon ta'sir qilyapti. Aka, men oliy toifali psixologman. Men nima qilayotganimni o'zim yaxshi bilaman. Menga birovlarning maslahati darim kerak emas. Hamma o'zini ishini bilib qilgani yaxshi. Sog' bo'lasiz. Menga qara. Sani deb meni oilam buzildi. Kim biladi, yana nechta odamning umrini yeyapsan. Hozir ko'rdim, kuchingni o'zingga akillayotganini. Xotinchangni tarbiya qilsang bo'lmaydimi? Birovlarga maslahat bergandan ko'ra. Erkakga yarashadigan ish qilgan. So'tak.